Menga Angor tumanidagi Gulzor, Qorasuv hamda Yangi hayot mahallalari biriktirilgan. Men ishimni doimo tadbirkorlarga soliq hisobotlarini topshirishga ko'maklashaman. O'zini o'zi band qilgan fuqarolarni kichik tadbirkorlik subyektlariga o'tkazishga ko'maklashaman. Hamda mahallada yer mol-mulk soliqlarini undirish bo'yicha aholi bilan targ'ibot tashviqot ishlarini olib boraman. Har oyda pay ko'rsatkichlarim yuqori ballni tashkil qilib, soliq qo'mitasi raisi tomonidan tasdiqlangan buyruq asosida rag'batlantirish olib kelyapman. Yana bitta ma'lumot keltirmoqchiman. Ilgari menga tumandagi Kayran, Markaz hamda Qadimiy Angor mahallalari biriktirilgan edi. Biriktirilgan mahallada ham men ishni to'g'ri tashkil qilib, o'sha mahallalarda ham pay ko'rsatkichim doimo yuqori natijalarga erishib kelganman. Yana bir narsani ta'kidlashim kerakki, har kuni uydan chiqayotganimda ota-onam doimo halol bo'l bolam, halollikning ortidan shirin mehnat keladi deb aytganlar. Ota-onamning maslahatini, halollikni o'zimning ishimning asosiy mezoni qilib belgilab olganman. Bundan tashqari dam olish kunlari o'zimning yashash xonadonimda 2 sotiqli kichik issiqxona tashkil qilganman. Oilam bilan, ota-onam bilan birgalikda mehnat qilib, o'tgan yilda 2 sotiqli issiqxonadan 10 millionga yaqin daromad ko'rdi. O'g'lim shu kasbga 12-13 yildan beri ishlab kelmoqda. Men o'g'limga har doim nasihat qilaman. O'g'lim, sen doim halol bo'l, xushmuomala bo'l. Chunki sen har doim xalq bilan ishlaysan. Turmush o'rtog'im bilan birgalikda o'g'limni nasihat berib, ishga kuzatamiz. O'g'limni hozirgi davrdagi ish faoliyatidan rahbarlar ham juda ham minnatdorlar.